Bugungi chegirmalarni boshladik. 100 minglargacha turgan iPhone 13 128 85 200 399 dollarga yangi holat. 15 Pro 256 90 845. 14 Pro Maxni eng arzon narxda, eng ideal 256 86 foizli yangidek holatda 689 dollarga. 16 Pro Maxni 1150 dollar evaziga. Desert 256 100 100% родной 64 86 foizli 275 dollar evaziga. 3 dona 128 85 86 va 83 foizli ideal holatdagi iPhone 11 285 dollardan. Oq rangda ham bor 128 84. iPhone 12 Pro 128 97 256 93 370 380 dollardan. 256 95 305 dollarga A+ yangidek holatda No Face ID. iPhone 12 mini 254 dollarga 128 97. iPhone X ni ideal holatda 155 dollarga. 11 Pro Max 343 dollar evaziga 64 92 desert rangda. iPhone XS yangidek 64 100 165 dollar.